Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli studiyamiz mehmonlari. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz teletomoshabinlarimiz, o'zimizda talk show'si yana efirda. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi mavzu shunchaki qiziq mavzu emas, bugungi mavzu har birimizni kelajakda kutayotgan mavzulardan biri. Shunday ekan, o'ylashimcha barchamizga qiziq bo'ladi. Albatta to'g'ri aytasiz, bu mavzu juda ham qiziq mavzu. Aysana, yoshi ulug' insonlarni, ya'ni bobojon yoki momajonlaringizni yo'qlagani borib turasizmi? Albatta borib turaman. Bilasizmi, keksalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash turlicha mamlakatlarda har xil tizimda yo'lga qo'yilgan. Keling, o'zimizda bu tizim qay darajada ekanligi haqida bugun sizlar bilan suhbatlashamiz. Demak, biz boshladik. Aysanam, yuqorida bekorga men sizga savol bermagandim. Yoshi ulug' insonlarni borib yo'qlab turasizmi deb. Aslida esa menikilar o'tib ketishgan. Bobomni ko'rganman, uniga bunga ham ancha bo'lib ketdi. Hozir esa yoshi inson, ulug' insonlarim bo'lmasa ham, lekin boshqa yoshi ulug' insonlar meni juda ham yaxshi ko'rishadi. Rollarim orqali sevishadi. Men bundan juda ham xursandman. Va hatto studiyada ham ular bugun shuning uchun ham barchinni rollarini haqiqatdan ham eslab barchimga muxlis bo'lgan bu jonlarimiz demayman, go'zallarimiz bugun studiyamizda. Men esa bu jonlarga boy, bu jonlarni mehr muhabbatini juda his qilgan va kerak bo'lsa o'sha dodajon va bu jonisini 8-9 farzandi bo'lib ularni qo'lida katta bo'lgan juda baxtli insonman. Baxtli inson ekansiz. Yo'qsin-yo'qsindirdi iloji yo'qda. Chin ma'noda sizga havasim keldi. Men ham ko'rmaganman. Lekin ularni bilasizmi, hozir yoshi katta insonlar, bobojonlarimiz, onajonlarimiz tadbirlarda yoki ko'cha-ko'yda ko'rishib qolsam, shunaqa mehr bilan dil izhorlarini, tilaklarini, duolarini menga yig'inadi. Va juda ham ularni his qilaman, mehrni. Mahsusam bo'laman albatta. O'zbegimda bir gap bor-da, qizlar buvisini, dodasini qo'lida katta bo'lgan farzandlar boshqacha bo'ladi. Boshqacha bo'ladi. Hattoki, misol uchun qiz bolalarni uzatayotganda ham bu narsa juda katta rol o'ynaydi. Agar buvisini qo'lida tarbiya topgan, buvisi ko'p narsani o'rgatgan desa, ana shu qizlarni sovchisi ham ko'p bo'lar ekan. Chunki men ham buvim qo'llarida katta bo'lganman, buvim tarbiya qilganlar va juda ham ko'p narsani, ko'p ilmlarni men aynan buvimdan o'rganganman. U paytda endi ota-onam yosh bo'lishgan, vaqtlari bo'lmagan, hamma ishda o'zi bilan o'zi ovora, lekin buvijonlar shunday bo'lishadiki, hamma ishlarini yig'ishtirib qo'yib, faqat nevaralar bilan shug'ullanishga ham tayyor bo'lishadi. Va aynan mana shu yoshga yetgan buvijon va dodajonlarga nafaqat biz tomonidan mehr, balki menimcha davlatimiz tomonidan ajratilayotgan qanaqadir ko'maklar ham muhim deb o'ylayman. Va aynan bugungi ko'rsatuvimizda mana shu jihatlarga batafsilroq to'xtalmoqchimiz. Undan avval esa bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. O'zi mamlakatimizda haqiqatan ham keksalarni ulug'lash, qadrlash, o'zi umuman insonni ulug'lashga qaratilgan juda ham ko'plab loyihalar mavjud va hattoki o'sha yillar kesimida ham olib qaraydigan bo'lsak, har bir yilni o'z nomi bor. Eslatib o'taman, 2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili bo'lgan edi va esimizda bor, ana shu yil davomida biz o'sha qariyalarimizga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik, e'tibor, qandaydir bir ijtimoiy ko'maklar haqida ko'p bor o'sha informatsion dasturlar orqali ham ko'rishga muvaffaq bo'lgan edik. Lekin yana bitta tendensiya bor. Hozir dunyo qarimaslikka intilyapti. Juda harakat qilishyapti yoshi ulug' insonlar yoshroq ko'rinishga. Bir, ikkinchisi sog'lom bo'lishga. Ikki, uchinchisi esa hamisha o'qib izlanishga. Men 80 yoshda ham universitetlarni bitirgan talaba qariyalarni bilaman va taniyman. Aslida Laylo to'g'ri aytayapsiz, chunki zamon o'zgaryapti. Agarda hozir eslasak, bizni buvijonlarimizni ko'rinishi shu 55 yoshda ham boshqacha bo'lgan. To'g'ri. Ya'ni 55 yoshlardan boshlab ular ro'mollar tashlab, o'zimni bo'ldi qaridim, kasalim ko'payib ketdi, uyda o'tirishim kerak deb qarashgan bo'lsa, onajonlarimiz sekin-asta o'zgarib borishdi va hozirgi buvijonlar, chunki meni juda ham ko'p dugonalarim buvijon bo'lishdi.
nevaralarni qo'lga olishdi. Ularni ko'rsangiz buvijon demaysiz-da. Hattoki nabiralarga meni buvi demagin deydigan dugonalarim ham bor-da. Nima deish kerak desam, Rano deb aytishi kerak dedi. Kim haqida gapirayotganingizni menimcha anglab yetdim. Bizni studiyamizga kelgan go'zal buvijonlarimizga ham savol bermoqchiman. Shahlo opa, mana shu ansamblni tashkil qilishdan o'zi maqsad nima edi? Chunki har biringiz go'zalsiz, har biringiz shijoatga boysiz. Balki shudir asl sababi. Albatta, albatta. Sababi bu ham. Yana bitta sababi. Ansamblning nomini ham aytib o'tsangiz. Ansamblimizning nomi Buvijonlar milliy havaskorlik ansambli. Endi kimgadir san'atda shunaqa bir odat bor, qonun bor. Qo'shiqchi qaysidir ustozga havas qildi. Biz bo'lsa o'sha uzoq yurtlardagi Rossiya tomonidagi tashkil qilingan Buranskiy Babushkiga havas qilib, nimaga biz buvijonlar ansambli tuzmaymiz? O'zbekni bilasizlar, qanaqaligini aytganini qiladigan Anora buvijonimga, onajonimga telefon qilib, hali bir asarimiz bor, kampirlar sim qoqdi. Biz mana mana shu telefon qilib, Anora opa tussak bo'ladimi buvijonlar ansamblini? Keyin men yana to'g'risi o'sha g'oyani o'ylagan paytimda to'g'risi telekanallarga yoki bo'lmasam o'sha konsert dasturlariga tadbirlarni to'g'risi o'ylamaganman. Qancha bo'ldi tuzilganiga? Tuzilganigacha 9 yildan oshdi. Necha yoshsiz? Mammi? Ha. Etmasam mayli aytaymi? Ko'z tegib qoladi. 9 yil bo'pti, hali ham go'zalsiz. Yo'q, go'zallik. Endichi bu go'zallik nimadan dalolat? Mana shu. Mana shu qatnashish. Yoshartiradi bu yo'l. Yoshartiradi. Bi qasam, tunlar kiyib muncha mani. Yashay. Deb o'tiramiz. O'sha bir madaniyat, rahmat katta, madaniyat markazida choyni damlab, bularni unaqa qiynamayman. Chunki o'zim ham qizlajonim. Azal qizlar, o'zim ham konservatoriyani ham bitirmaganman. Bular bilan ham birga etamiz hamma joyda. Konservatoriya zavodda ham ishlamaganmiz. Hozir huzur qilamiz. Endi o'zim Milliy universitetda filologiya fakultetini bitirib, 40 yil maktabda ona til adabiyotidan dars berdim. Nafaqaga chiqishim bilan mana iltimos qildim. Bu yaxshida, bilasizmi? Mana podyezdda o'tirib olib, pistanchoq bo'lib o'tgan, ketganda g'ibat qilib, mana uni qara, mana mashinada tushyapti degandan ko'ra, kim bilan kelgan ekan, mana. Lekin keladi bu o'tiruvchi-da ular. Birinchi kun darsni boshlagan kunimiz qaysi qo'shiqni bilasizlarmi desam, qo'shilib aytishyapti. Bu ham nimadan dalolat? O'zbek xalqini qon-qoniga singib ketgan qo'shiqlar. Xalq qo'shiqlari. Ustoz san'atkorlarimiz Habiba Oxun va Halima Nosir va Tamara xonim, Xolisxon Qodir va Olmaxon Hayit va voy qanchadan qancha qaysi birini ijro etsin? Keyin yana azgina qitmir bu jonlarimiz ham bor. Shahloxon, biz qachon televizorga chiqamiz? Voy, televizorga chiqishni o'ylamanglar. Televizorga chiqish uchun qo'shiq qilishimiz kerak. Mualliflik qo'shig'imiz. Xullas, Allohga beadad shukrlar qilamizki, hamma o'ylagan maqsadlarimizga qadam ba qadam yetyapmiz. Yetyapmiz. Xalqaro festivallarda ham qatnashdingizmi? Ha, ana shundan gapiring, dunyoni sharifga, Buxoroi sharifga. Endicha bitta narsa bor. Mana qaranglar, bitta narsa bor. Bu jonlar milliy havaskorlik ansamblini tuzganimizdan keyin bo'ladi-ku ichimizda. Endi bir ziyorat qiladigan yoshlarga yetganimizda biz yallama yorim yallolar deb yurganimiz ham qanaqa ekan degan bu jonlar ham bo'ldi. Lekin Alloh shunaqa bizga nasib qildi. Boshqarmadan shundoq telefon qilib Azizaxon qizimiz, o'zimizning qizimiz telefon qilib Shahlo opa Buxoroga borasizlarmi? Bosh kerakmi dedim. Buxoroda zardo'zlik va zargarlik festivali bo'lyapti. Ana. Deyishdi. Borib, endi bo'lsa, Laylojonim, qizlajon, Buxoroda biz o'ylardikki, masalan, men o'ylardimki, Buxoroga borganda tojicha qo'shiq aytish kerak. Jondodar akam degan qo'shig'imiz bittagina qo'shig'imizni o'rganib, endi tezlikda bo'lib ketdi, o'rganib, qolgan repertuarimizda boshqa qo'shiqlarimiz ham bor. Endi Nasriddin afandi labi hovuz
nasizni afandi bobomizning haykali mana shunday qarab turibdilar-da, lekin mana shunday bundoq bundoq qarab turibdilar. Bu yoqda bo'lsa labi hovuzi o'sha sahnasida aytyapmiz. Endi haligi bitta o'rgangan qo'shig'imizni bir besh marta oltmi rostdanmi rostdan yoqyaptimi hali Hojiboy Tojiboy ustoz san'atkorimizni bir hazillari bor qachon shu qo'shiqni so'zini o'rganmaganingcha aytaverasan degan biza bo'lsa xijolat bo'lyapmizda rostdan yoqyaptimi sizlarga yana jondodar ekanmi ayt buxoroy sharifga borib sahnada o'zimizni ko'rsatib undan tashqari barchinoy qizlajon yuragimizdagi o'sha armon bo'lib turgan yettita buxorodagi yettita pirni ziyorat qilib kelish nasib bo'ldi. Qanaqa baxtli insonsiz. Qanaqa o'zi aslini olganda inson kerakli bo'lsa qarmaydi. Jamiyatga, farzandlariga, xalqiga kerak bo'lgan odam hech qachon qarmaydi. Yoshi necha yoshda bo'lishidan qat'iy nazar. Mana bugun namuna sifatida sizni ko'rib turibmiz. Ilohim 90-100 yoshga kirganingizda ham xuddi shunday go'zal bo'lib qo'shiqlar kuylab yuring. Men hozir biroz o'zimdan uyalib ketdim desam bo'ladi. Sizdagi ishtiyoq, kayfiyat, shijoatingizni ko'rib, men ko'p hollarda dangasa bo'lib qolgan ekanman degan. Biz aytayotganimizda hech farqi yo'q. Aynisi uyquchiman degan. To'g'ri. Mana shu sizlarni ko'rsatuvingizda men uzr gapinglarni nima qildim? Mana shu o'zimizda ko'rsatuv va bitta ko'rsatuvda o'sha ozish bo'yicha bir mavzu ketdi. Endi men aytamanki, ey deyman, ey deyman. Mana bizga o'xshab qo'shiqlar, qo'shiq etish bahonasida uzum sayliga bordik yaqinda. Yaqinda uzum sayli bo'ldi Parkatda. Voy endi tog'lar, chiqib tushishlar, qir adirlar. Ana o'shadan menimcha bir 2 kiloga ozdirdimmi? Menimcha qo'shilib olsammikan? Bemalol. O'ylab ko'raman tokshoy. Mashitdan turib agar mumkin bo'lsa ruxsat bersanglar, hurmatli bu jonlar, kelinglar bizga. Kelinglar, bizga qo'shilinglar. Kerak bo'lsa kayfiyat. Mayli, mana shu qizlarni o'zi aytayapti, biz o'zimizni maqtamayapmiz. Mana o'zingizlar aytyapsizlar, yoshsizlar deyapsizlar. Agar shu qizlarning gapiga agar nima qilsanglar, hurmatli bujonlar, bizga kelib qatnashinglar. Kerak bo'lsa ziyorat ham bo'ladi, kerak bo'lsa qo'shiq aytish bo'ladi, kerak bo'lsa hamma nimalar, nima xursandchilik, yaxshi kayfiyatlar bizni salomatlik, shijoat, yaxshi kayfiyat. Eng muhimi ayollarga nima ko'proq yoqadi? Go'zallik. Mana shularning barchasi bu jonlar folklor ansamblida bor va bilasizmi, mana sizni ko'rib umuman insonni kayfiyati ko'tariladi. Lekin ba'zi bir gap-so'zlar borki, ularni eshitganimizda ozgina kayfiyatimiz buziladi. Men nima demoqchi bo'lganimni zerak tomoshabin allaqachon anglab yetdi nazarimda, to'g'rimi? Shunday. Chunki birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deydi. Bizni xalqimiz juda ham go'zal dono maqollarimiz bor-da. Shuning uchun odatda nimagadir men o'sha kelajakni ko'proq o'ylaydigan inson sifatida aytmoqchimanki, qariganimda qanaqa bo'lar ekanman, farzandim yonimda bo'larmikan, menga munosabati qanday bo'lar ekan degan savollarni o'zimga juda ham ko'p beraman. Va hamisha nimaiki qilsam, masalan, onamga, rahmatli otamga yoki qaynonamga nimaiki qilsam, yonimda olib yuraman. Ko'rsin deyman, o'rgansin deyman. Arzimagan qanaqadir bozor o'char qilib kelsam ham yur birga borib qilib bu joningga olib borib beramiz deyman. O'zim o'ylaymanda kelajakda bu ham shunaqa qiladi, xudo xolisa, farzandlariga o'rgatadi degan munosabat bilan qilaman bu ishlarni. Chunki xalqimizda Laylaxon aytganlaridek qarovsiz qolgan insonlar ham bor. Afsuski. Mana sizlarni ko'rib xursand bo'layapmiz, lekin studiyamizda yana bir mehmonimiz bor. Ular ham o'z dardlarini aytgani kelganlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Men endi mana shunaqa kasalman, kasal holimga qaramasdan keldim mana. Saharni diabetman. Mahallaga murojaat qildim, chaqirdim, doktor chaqirib beringlar dedim. Kam ta'minlangan oilada ham turaman.
Hammasida turaman. Men sizni tanidim. Siz ko'rsatuvimizda bir qahramon bo'lib chiqqan edingiz. Biz ijtimoiy tarmoqlarga o'sha ko'pincha mavzularni yoritish bo'yicha fikr-mulohazalarni tomoshabinlarimizdan kutib qo'yamiz o'sha e'lonlarni. Ana shu e'lonlar orqali yana bizni ko'rsatuvimizga murojaat qilibsiz. Biz bundan xursandmiz. Demakki, sizni muammolaringiz ana shu ko'rsatuv yordamida hal bo'layotgani va siz yana takroran bizga murojaat qilganingiz menimcha shu narsaga bir ishora deb tushundim. Aynan salomatligingizdami muammolaringiz? Salomatligimda, ham kam ta'minlangan oilada turaman. Nimada? Ro'yxatda turaman. Saqrni diabetda ro'yxatda turaman. Ana undan keyin pensiyam juda ham kam, 700 ming. Shunaqa qilib mahallaga bir ikki marta nima qilsam, hozir mana 7 lik degan narsa chiqqan ekan, uyimni ko'rsangiz xarob, remontchilar 7 lik degan narsa ochilibdi. Shuni yordam beringlar dedim. Kasal bo'lib yotib qolganimda farzandlaringizni eshitdi. Farzandlarim qiz bola, ikkita qizim bor, ikkovi ham qiz bola palaxman toshi deganda uzoqlarga turmushga chiqib ketgan. Qizlardan foyda yo'q. Ikkita qizim bor xolos. Demak, bitta o'zingiz yashaysiz. Ikkita nevaraga qarayman. Nevaralarni o'zimga olib qolganman. Chunki issiq jon bilib bo'lmaydi. Kecha pechasida o'lib bo'lib qolsam, yana sasib qolib ketmaydi. Qizlaringiz kelib turishadimi? Kuyovingiz bilan birgalikda? Dori-darmoningizdan, oziq-ovqatingizdan xabar olishadim. Mahalla degan gap bor. Murojaat qildim mahallani raisiga ham. Shunaqa men kasalman dedim. Doktor chaqirib beringlar menga dedim. Chunki poliklinikaga telefon qilsangiz olishmaydi. Bir marta telefon qilsam qaqadir ko'chib ketgan dedi. Men yonimda nevaram bo'lsa yura olmayman bo'lmasa. Chunki boshim aylanadi, to'qinaman, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Ana shunaqangi ahvolda uyda o'tirib qolganman. Bugun mana shu peridachani eshitib keldim shu yerga. Zora yordam bo'lib qolsa deb. Onajon, biz sizni eshitdik. Bugun studiyamizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi ijtimoiy himoya milliy agentligini matbuot kotibi bu yerdalar. O'sha o'zi umuman haqiqatdan ham mana shunday holatlarda qanday ishlar amalga oshiriladi? Davlat tomonidan beriladigan o'sha himoya, mana shu haqda batafsil gapirib bersangiz, ana shundan so'ng bular o'sha qaysi reyestrga ko'proq kiradilar? Shu yerni o'zidayoq onaxonni murojaatlariga qandaydir bir ijobiy yechim topa olamizmi? Hozir onaxonni eshitib ko'rdik, xulosa qildik. Bizda hozir ijtimoiy milliy agentlikning har bitta tumanda inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tashkil etilgan va har bitta mahallada ijtimoiy xodimlar lavozimlar tashkil etilgan. Shular orqali sizni masalalaringizni hammasiga yechim topsak bo'ladi, xudo xolasa. Ko'rsatuvdan keyin manzillaringizni yozib olib qolib, tezkor yechim qilishga harakat qilamiz. Endi qanaqa yordamlar ko'rsatishimiz haqida qisqacha gapirib o'tsam, qizlaringiz turmushga chiqib ketgan, to'g'rimi? Qizlaringiz turmushga chiqib ketishgan bo'lsa, o'g'il farzandlaringiz yo'q. O'g'il bola, qiz bola nevaram oldimda, o'zimga olib qolganman. Necha yoshda ular? Chunki yolg'iz ikkita. Necha yosh? Yoshlari nechida nevaralaringiz? Nevaram kattasi 16 yoshda. Kichigi mana endi 10 yoshga to'ladi. Tushunarli. Endi nevaralaringiz 18 yoshga kirmaganliklari uchun sizni birinchi navbatda yolg'iz keksa registriga olib, birinchi navbatda sizga yolg'iz keksa sifatida agar uyingizda ijtimoiy xizmat ko'rsatadigan ijtimoiy xodim assistentlarimiz bor. Uyingizga masalan haftada bir marta, ikki marta kelib, uy yumushlaringizga qarashib turishlari mumkin. Shu bilan bir qatorda registrga olinganingizdan keyin chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan bir yilda kamida bir marta o'tasiz. Doimiy nazoratda bo'lib, sog'lig'ingiz holatingizni yaxshilashimiz mumkin. Bundan tashqari, kam ta'minlangan oilaman, temir daftarda turaman deyapsiz. U tomonlardan ham masalan temir daftar orqali ham hozir yangi tartib joriy qilindi temir daftar bo'yicha. Yangi qarorlar qabul qilindi, shu bo'yicha temir daftarga olib sizga bir to shu sizni vaziyatingizdan chiqib ketguningizcha, o'sha sog'lig'ingiz holatingiz yaxshi bo'lib, holatingiz yaxshilangungacha bo'lgan jarayon larda ijtimoiy yordamlar ko'rsatib boriladi. Bu bir narsa qiynayapti-da meni hozir. Nahotki shu yordamlarni olish uchun inson televideniyaga kelib dardini aytish kerak. Chunki aytyaptilar, murojaat qildim, yettilikka ham murojaat qildim deyaptilar. Boshim perevazkada, bo'ynilarimga yara toshib ketgan. Mahallaga chiqdingizmi yoki mahalla raisini chaqirdim. Menga doktor chaqirib beringlar dedim. Xo'p, bo'pti, bo'ldi opa, bo'ldi opa dedidan shu ijtimoiydan bitta ishlaydiganim keldi-da birga bo'ldi deb kirib bilmayman. Fyelsher keldimi? Kim keldi bilmayman 3-4 soatdan keyin. Nima vrach ekanligiga men uni ishonmayman ham. Chunki faqat kalsiy glukonat yozib berdi u. Kalsiy glukonat bu suyakda nima qiladigan-ku. Mas, pas degan narsa yo'qmi dedim. Ukol qilib beringlar, yozib beringlar. Kaplinsa, maplinsa olayin dedim.
Bir mette hem ayağım işkendi, ben uzun begavatlıydım, ben begavatka karab kettim. Bette karaydıgın doktorla bulmadı. Siz taşka şehirde turasın mı ya begavatta turasın mı? Çırçık'da yaşayayım ben. Çırçık'da yaşayayım sen. Begavattan beki koçup geygen ben. Şimdi o begavatta uğraşları tüzü kurak. Şimdi krinolog bir numamız bu arada. Çünkü bana nasıl yazdı bu kesel? Miras. O zaman doktoruna bağırdım, o zaman şarapatı bile tüzelip gittim. Üyge geldi, doğru dermanları, havar alıp durdu. Ben o zaman derecede buldum ki ayağım yürülmeyi, beni kotarıp bağırıp kotarıp gelişti. Şimdi üyümge bağırıp burada üyüde durmayız ki bağırından ki burada ağırlığı, üyüge kayıtıp geldim ben. Şimdi bu sefer bana 10 günden açtı, belki 2 hafta böyle yaptı. Bana boynularım tüzelip kaldı, lakin bana bu kellamı yarımı yara bu yatıptı. Bir kunda o'z ertani o'zida xudo xolisa birinchi yordamlar ko'rsatilib, nazoratga olinishi tashkil qilib beramiz xudo xolisa chunki mahalla qachon keladi? Qachonki men portalga biror narsa shikoyat yozsam, ana o'shanda meni xatim ko'tarib kelishadi. Yo'q, gap portalda shikoyat emas, u o'shandagina kelishadi. Atak mundagi men necha marta murojaat qildim, men kasalmandman, mayli suruy materiallari olib beray dedim. Menga remont qilib beradigan odam topib beringlar. Men dedim shunaqangi dedim. Necha endi ko'rib turibsiz, onaxon o'zlari bozorga borib, bozorlik qila olmaydilar. Qurilish mollarini o'zlari xarid qila olmaydilar. Mana shunday holatda hozir mana siz aytayapsiz. Mana bular o'zlari o'sha ko'rsatuvda yaxshiki ijtimoiy tarmoqni navaralar uchun arkan ko'rib, mana bu jon mana shu yerga borib murojaat qilsangiz bo'lar ekan. Xalq eshitadi sizni, keyin uyalganlaridan ham sizga yordam berishadi mas'ullar balki deb jo'natgan bo'lishi mumkin. Endi qarang, bular-ku mayli yo'lini topibdilar. Lekin mana shunday yo'lini topib kela olmayotgan ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatish imkoniyatiga ega emas onaxon o'sha qariyalar qayerga murojaat qilishlari kerak? Ular har birlar har bitta mahallada ijtimoiy xodimlarimiz bor. Bor. Tashkil qilingan har bitta mahallada bor. Ijtimoiy xodimga murojaat qilsalar har bitta holatlari bo'yicha butun oilaviy sharoitlarni o'sha xonadonlarni ta'mirlashdan tortib sog'liq holatlari kompleks o'rganib chiqiladi. Case ochiladi har bitta fuqaro. Case ochilib ular o'rganiladi, har bitta holat bo'yicha baholanadi. Keling aniqlashtiraylik. Mahallada kimga aynan murojaat qilish kerak? Ijtimoiy xodimga. Mahallada. Ijtimoiy xodimga. Demak, borib, menga ana shu mahallani, masalan, deylik, Damariq fuqarolar yig'inini ijtimoiy xodimini menga chaqirib bering deyishlari kerakmi? Ijtimoiy xodimga murojaat qilsalar, ijtimoiy xodim keladi, o'rganadi holatlarni. Ijtimoiy xodim, menimcha siz boshqa fikrdasiz. Qani, marhamat. Olmaq, Toshkent viloyati Olmaq shahar Furqat mahalla fuqarolar yig'ini raisiman. Onaxonni mana anaqalarini eshitdim. Muhtaram prezidentimizning olib borayotgan adolona siyosatlari asosida mahalla yettiligi mahallalarda barpo qilindi. Har bir yettilikni o'zini vazifasi belgilab berilgan. Onaxon hozir mahalla raisini oldiga borish kerak. Mahalla raisi nazoratida o'tta ijtimoiy xodim va xotin-qizlar bor. Bular bilan bevosita xotin-qizlar ham shug'ullanadi faollar. Bitta savol tug'diryapti. Uzr kechirasiz, gapingizni bo'lgani uchun onaxon o'zlari borishlari kerak. Yo'q, kelmaydimi? Yo, keladi, keladi. Onaxon borishlari kerak emas. Kelmaydi. Yo'q, kelmaydi. Hozir kelmaydi. Kelishi. Aya, o'sha aytmaydi. Bilganimcha so'rayapti. Aytmoqchiman. Onaxon fikrimi bo'lmang. Mana mahalla yettiligini o'zini vazifalari belgilab berilgan. Mahalla raisini nazoratida ijtimoiy xodim xatlov qiladi. Xonadonga bor. O'sha paytda sizni mahallangizda o'sha ijtimoiy xodim sizni xonadoningizga borgan bo'lish kerak. Ijtimoiy xodim mana bu kasal bo'lganimdan keyin chaqirganimda keldi. Mazzam yo'q dedim, bir kelib ketgan qizim dedim. Keldilar, ular keldilar. Shu mahallaning raisi bilan birga keldi. Keyin aytdimki, mana shu doktor yuboringlar menga dedim. Men dedim, yura olmayman, bora olmayman, chunki ko'zlarim ham iskusinniy mana anaqangi nima deydi? Gavharini almashtirgan. Yura olmayman. Bunday holatda onaxon mahalla raisi mahalla shifokorlarini, patronajlarini jalb qiladi. Biz o'zimizni vazifamizda, mahalla raislarini vazifasida 5 ta vazifa belgilab berilgan. Uning ichida mana mahalla shifokori, mahalla patronajlari, shu yolg'iz qariyalar, nuroniylar hech chetda qolmaydi e'tibordan. O'sha muntazam ravishda bir haftada bir marta mahalla raisi nazorat qiladi yettilikni. Hisobotini eshitadi. Agar onaxon murojaat qilgan bo'lsa, bu onaxonning murojaati hal bo'linmagan bo'lsa, mahalla raisi bu muammoni ko'tarib, kerakli tashkilotlarga murojaat qilish kerak. Keling, mahalla raisi nomini ham aytib o'ting. 2 marta murojaat qildim. 2 marta murojaat qildim. Patronaj mahalla shifokorini chaqirdim. Mahallaning o'ziga bormadimmi? Telefoniga telefondan mahalla raisiga telefon qildim. Shunaqangi chiqdi.
prezidentimizning qarori yettilik degan narsa ochilibdi. Menga yordam beringlar. O'g'lim yo'q, erim yo'q, uyimni remont qilishim kerak, qish kelyapti dedim. Desam hali bu qaror chiqqan yo'q dedi birinchi marta. Lekin bu qarorni chiqqan edi. Chiqqan. Sizga noto'g'ri aytishdi. Yaqinda telefon qildim. Eshting, bizning vazifamizda, mahalla raislarining vazifasida yolg'iz qariyalarni uyingiz ta'miriga muhtoj bo'lsa, homiylar va qo'ni-qo'shnilar asosida jalb qilib, siz uyingizni ta'mirlab berish kerak. Siz o'zingiz olishingiz kerak emas. Agar siz qariyalar ro'yxatda tursangiz. Qariyalar nima temir daftarda turaman. Shu o'rinda sizga savolim bor. Masalan, siz o'sha lavozim egallab turgan inson sifatida ko'pincha ro'bora kelasiz shunday holatlarga. Qayergacha borgansiz? Masalan, men eshitdim, shaxsan o'zingiz hujjatlarni ko'tarib, hech kimga ishonmasdan o'zingiz yurar ekansiz. Shunaqa ayollar daftari yoki bo'lmasam o'sha qaramog'ini yo'qotgan bolalar va qariyalarni ortidan. Aynan o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni sizni vazifangiz bo'lmasa ham o'zingiz borar ekansiz. Qayergacha borgansiz oxirgi nuqta? Biz nazoratini olib boramiz. Agar bizni qo'l ostimizdagi shu yettilik bu muammoni sifatli hal qilmasa, albatta biz masalan sektor rahbarlari bor shaharda. Shahar 4 ga bo'lingan, sektor rahbarlari mavjud. Oldin sektor rahbarlari bilan murojaat qilamiz. Keyin sektor rahbarlari ham hal qila olmasa, hokimiyat bilan birgalikda bu masalalarni yechimini topamiz. O'zgalar parvarishga muhtoj bo'lmasliklari mumkin, lekin chet el safariga ketyapti, kelyapti. Shunaqa vaqtda bizda pullik xizmatlar joriy qilingan. Masalan, bir kunda 2 soat, 3 soat nimalarda o'sha istagi bor odamlar xohishidan kelib chiqib, haftada 1 martami, 2 martami qancha xohlashsa soatiga atigi 19 ming so'mdan to'lashsa, kelib xizmat ko'rsatib, masalan, bozorga olib chiqib keladi, birga sayr qildirib keladi. Shartnoma tuzgan alohida kompaniyalar haqida ham gapirib ketsangiz, chunki tomoshabinimizga tushunarli bo'lishi uchun o'sha davlat tashkiloti bilan o'sha xususiy sektor vakillari o'zaro shartnoma tuzilgan va unga ham duch kelgan inson kelib, mana men shu xizmatni ko'rsata olaman, yo'q. Katta tekshiruvlardan o'tkaziladi. Ishonchli bo'lish kerak. Haqiqatan ham. Assistentlar borib uylariga xizmat ko'rsatadi. Kelishadi, agar xohlashsa uylariga biz boramiz yoki mahallada o'sha ijtimoiy xodimga borib uchrashib yoki inson markaziga kelib qanday xohishlariga ko'ra kelishadi, shartnoma tuzamiz. Ular bilan kelishgan holda nima xizmat biz ko'rsata olamiz, qanaqa shartlarda, ulardan nima talab qilinadi, biz nima majburiyatlarimiz bor, hammasi kelishiladi va shartnoma tuziladi. Shartnoma tuzib ko'rib, xizmatlarni olishdi, uje allaqachon boshlab yuborishdi. Shu o'rinda eslatib o'tsak, qisqa qilib aytib o'taman. O'sha o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan insonlarga ko'rsatilayotgan yordam turlari aynan sizni agentlik tomonidan. Masalan, chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish. Onaxonimizning vaziyatlarida bu aynan qo'l keladi. Ya'ni bularga shunchaki qo'l uchida emas, balki qandaydir bir xodim kelib, maxsus o'sha avtotransport vositasida ularni o'sha joyga olib borib, chuqurlashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatilayotganda, ya'ni nazoratdan o'tkazilayotganda, balki statsionar, balki o'sha yerda yotib qolgan holatda yordam ko'rsatish kerak bo'ladi. Registrga olayotganda komissiya tuziladi. Komissiya tarkibida mahalla raisi, ijtimoiy xodim, inson markazi xodimi va albatta oilaviy shifokor bo'ladi. Ular birgalikda kelib, bu kishining holatlari o'rganiladi. Masalan, shifokor tomonidan kasallik tarixlari o'rganiladi. Nima kasalliklar bo'yicha qanaqa nimaga muhtoj bo'lsalar, o'sha muhtojlik darajasida o'rganib chiqib individual ijtimoiy xizmatlar rejasi tuziladi. Har bitta holatlari bo'yicha sog'liq holatlari, uy sharoitlari, barcha holatlari o'rganiladi. Masalan, bu kishi o'zlarini baholanadi. Lauton-Bartel shkalasi bor. O'sha shkala bo'yicha baholanib, murakkab harakatlari, individual harakatlari qanchalik darajada borligiga qarab kelib chiqib turib, baholanib, shu baholash natijasiga ko'ra xizmatlar rejasi belgilanadi va huquqiy himoya qilish xizmatlarichi unga nima kiradi? Masalan, deylik, onaxon ancha yildan beri bu uyda yashaydilar, lekin uy ularni nomlarida emas, masalan. Mana shuni ham hal qiluvchi mutaxassislarimiz bor. Yordamini ola oladilar. Albatta, huquqiy maslahatchilarimiz bor. Biz har bitta markazda huquqiy maslahatchilar bor. Huquqiy jihatdan maslahat kerak bo'lsa, huquqiy tomondan ham barcha xizmatlar ko'rsatiladi bepul. Psixolog xizmatlarimiz bor. Masalan, markazda o'zida psixolog xizmatlari kerak bo'lsa, ularni ham xizmatlarini jalb qilishimiz mumkin.
Bundan tashqari ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazimiz bor. Ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazida u yerda xizmatlar bepul borib yashashlari yoki bo'lmasa u yerda ham o'zidan alohida pullik xizmatlari bor. Yana bitta shu o'rinda aytib o'tishim kerak, boyagi mavzudan chiqmagan holda ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazlarida kunduzgi xizmatlar tashkil qilingan, xuddi mana bog'chaga o'xshagan, qariyalar bog'chasi deb nima qilsak ham bo'ladi. Kun davomida borib, masalan, o'zini keksa ota-onasini olib borib, kun davomida qo'yib, ertalab olib borib, kechqurun olib kelsa bo'ladi. U yerda keksalar doimiy yashashadi, birga muloqotda bo'ladi, birga har xil sayrlar yoki tekinmi? Doimiy nazorat ostida. Tekin qismi ham bor, pullik qismi ham bor. Nima degani u? Tekin qismi ham bor, pullik qismi ham. Puli borlar yaxshi sharoitda, puli yo'qlar oddiy sharoitdami? Hammaga bir xil sharoit, hammaga bir. Nega endi pullik? Pullik bo'lgani masalan men o'zimni ota-onamni men o'zim ishlamagan kun bo'yi olib borishim mumkin pullik. Lekin farzandlari yo'q, nochor bo'lganda ularga bepul xizmat ko'rsatiladi. Farqi shunda. Boquvchisini yo'qotganlar uchun bepul amalga oshiriladi. Kim bo'lmasa, ularga bepul, ular doim u yerda yashashadi, borib biror kun borib masalan ko'rishlaringiz, u yerda bir sharoitlarni o'rganishlaringiz juda sharoitlari yaxshi, hammaga bepul xizmat olish uchun demak sizlarni ro'yxatingizda turish kerak. Registrda turish kerak, yolg'iz bo'lish kerak. Yurtimizda nuroniylar sanatoriyasi juda ham ko'p va u yerga hattoki yillab navbatda turadigan insonlar ham bor. Mana shu jihat haqiqatdan ham og'riqli. To'g'ri, juda ko'p guvoh bo'lganman. Hali navbatim kelmayapti. Lekin sog'lig'im yaxshi emas degan gaplarni mana shu tizimni biroz yengillashtirsak bo'lmasmikin, nima deb o'ylaysiz? Yoki o'sha sanatoriyalarni sonini ko'paytirish kerakmi-kan? Bu borada kimga murojaat qilish kerak? Bu borada hozir agentlik tizimida raqamlashtirish ishlari amalga oshirilgan. Siz aytganingizdek, oldin nazar soladigan bo'lsak, putyovka masalasi kelib, kimdir tanish bilishi bo'lsa yo boshqa bo'lsa, unga yilda 2 marta yoki 3 martadan yozib berish imkoniyati bo'lgan. Hozirgi kunda raqamlashganni inobatga olib, buni imkoni yo'q. Inson faktori ishtirok etmaydi. Masalan, keksa. Keksalar ham 3 toifaga bo'lib olamiz, ya'ni birinchi guruh nogironi, ikkinchi guruh va pensiya yoshidagi pensionerlarimiz. Bular masalan, birinchi guruh nogironimiz har yili 1 yilda 1 marta agentlik tizimida 11 ta sanatoriyamiz bor. Fuqarolarimiz men deydi mana bu sanatoriyaga bormoqchiman yo bu sanatoriyaga. Agentlik tizimidagi sanatoriyaga navbatga qo'yib bepul foydalanishlari mumkin. Birinchi guruh nogironlarimiz aytganimizdek 1 yilda, ikkinchi guruh nogironlarimiz va urush qatnashchilari 2 yil o'zini toifasiga qarab belgilanadi va pensiya yoshidagilarimiz har 3 yilda navbat asosida putyovkalar bepul beriladi. Ular kasalxonaga yotmoqchi bo'lsalar navbatsiz-a bularga. Qo'shimcha qilmoqchiman, Olmaliq shahar uyushmasi rahbariman. Hozir masalan, boquvchisini yo'qotgan keksalar uchun ham 10 kun yoki bo'lmasa 1 hafta davomida bolnitsaga, kasalxonaga borib, ordersiz shunday borib, bechenik olish. Kimga murojaat qilishlari kerak? Mahalla raisiga birinchi navbatda murojaat qilish kerak. Mahallada masalan 7 likda har birining o'z vazifasi bor. Bu degani ijtimoiy xodim yoki bo'lmasa yoshlar yetakchisi yoki bo'lmasa hokim yordamchisi degani alohida vazifalari bor degani emas. Ular hammasi hamjihatlikda, birgalikda, bilmadim bular mahallasi qanaqa ishlaydi, tizimda hammasini uzviy maqsadi birda. Maqsadi bir. Shuning uchun bizada masalan Olmaliq shahrida hech qanaqa bunaqa holatlar mahallaga murojaat qilib, 7 likka kiritilgandan keyin ham yillab o'tiladimi yoki o'sha zahoti hal qilsa bo'ladimi? Yo'q, shu zahoti hal qilib borib, agar lechenie olish kerak bo'ladigan bo'lsa, davolanish kerak bo'ladigan bo'lsa, borib bir hafta 10 kun davomida tekinga markaziy shifoxona mahallangizni nomini ayting xola. Mahallangizni nomini ayting, qaysi mahalla? O'zi aslida o'sha raisni ham, o'sha 7 likda ham mana shu ko'rsatuvga taklif qilish kerak edi-da. Chirchiq shahar kommunal mahallasi. Eshitmayapman sizni. Yo'q, quloqim eshitmayaptimi? Nima mahalla dedi? Chirchiq shahar Kamalak mahallasi. Kamalak mahallasi. Kamalak. Mana shu boshqacha bo'lar ekan. Ularda esa umuman boshqacha shunaqa bo'lishi mumkinmi? Yo hamma 7 lik bir xil ishlaydimi yoki ularni o'zlarini yo'nalishlari bormi? Ikkinchi tomonda ham yetish kerak o'rtoqlar, ikkinchi tomonda ham yetish kerak. Ikkinchi nari tomonda ham chaqirib yetish kerak. Endi hozir onaxon aytayapti, lekin bu biz hozir eshitib o'tiribmiz, e'tibor berib. Bu shundoq nima deydi? Onaxon nechinchi marta murojaat qildim dedingiz mahallaga? 2 marta murojaat qildim. 2 marta murojaat shunday qolishi mumkin emas.
Hozir nuroniylarga rosa katta e'tibor berilyapti. Sanatoriyalarga, ziyoratgohlarga, sayohatlarga jalb qilinyapti. Hech bo'lmasa o'sha mahalla raisi mehr berish kerak sizga. Ozgina mana shu mehr bersa, mana shu kasalingizni mahalla shifokori bilan, hamshiralar bilan birgalikda hal qilish kerak edi bu masalani. Buni sizga nima deysiz? Ko'rsatuv davomida telefon qilsak bo'lmaydimi? Bugun ro'yxatga qo'yilgan bo'lsa, aniqlangan. Ishlamaydi bugun. Hozir aniqlaymiz, chunki Laylo qo'ng'iroq qiladi. Shaxsiy telefonni bersangiz, yaqinlashadi. Ha, haqiqatan ham mahalla raisini Mahallaning raisini bugun vuxatnoy mahalla. Mahalla bugun ertaga ochilar ekan. Bizni tizimimizda vuxatnoy bo'lsa yo'q. Xolajon. Shunaqa bilmayman, shunaqa ishlamay aytdim. Vuxatnoy mandati. Yo, mahalla tomoshi birinchi marta vuxatnoy degan narsa yo'q. Bilmadim. Alo, eshityapsizmi? O'zimizda talk show'sidan sizni bezovta qilyapmiz. Sizni o'sha mahallangizda istiqomat qiladigan onaxonlardan biri o'zimizda talk show'siga murojaat bilan chiqqanlar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tishlari kerak. Va ayni damda sizga o'sha ko'rsatuv nomidan murojaat qilyapmizki, bu onaxon qachon chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkaziladilar? Va bu borada yana o'sha ijtimoiy ko'makka muhtoj ekanlar, uylari ta'mir talab ekan, boquvchilarini deyarli yo'qotgan hisoblanar ekanlar, chunki qiz farzandlari bor ekan. Ikkalasini ham uzatganlar, qolgan nabiralar esa ular bilan hali voyaga yetmagan. Gap shundaki, ular bu ko'rsatuvga kelayotganlarida sizni ogohlantirgan ekanlar. Men mana shu talk show'ga ketyapman. Unda ishtirok etaman deya ogohlantirib qo'ng'iroq qilgan ekanlar. Ijtimoiy himoyani ogohlantirgan ekanlar, aynan sizni emas. Ijtimoiy himoya xodimini. Siz mahalla komitasini raisisiz, ha? Ismlari xabaringiz bormidi shu onaxonni mana shunday holatlaridan? Ism sharifingizni yana bir bor aytib o'ting. Maqsudova Mavluda opa, ha. Endi nazar yo'llarda xabarim bor, o'sha kunlarda bo'lganda men o'zim bordim-ku, ana ijtimoiy xodim bilan. Albatta, bir muhtaram chaqirib keldim. Rais kelganmidilar? Unday bo'lsa, bizni katta iltimosimiz mana shu yerda efirdan turib sizga murojaat qilyapmiz. Mana shu onaxonni masalalarini hal qilishda o'zingiz belingizni mahkam bog'lab yordam berishingizni so'rayman. Va qandaydir sizdagi biz hal qilishimiz mumkin bo'lgan yordamga ham biz hamisha tayyormiz. Rahmat, rahmat. Onaxon xursandmisiz? Mana hozir va'da berdilar. Butun respublikaga va'da berdilar. Haqiqatan yordam beraman dedilar. Barchin aytgan masala bo'lmaydi degan umiddaman. Qaysi mahalla yana bir marta? Chambil. Chambil mahallasida vaziyat qanday? Vaziyat hamma qatori bizdagi muammolar bor, lekin harakat qilib kelyapmiz, muammolarni bartaraf qilgani. Lekin bu yog'i haqiqatdan hozir eshitib o'tiribmiz. Endi u tarafni haqiqatdan eshitib ko'rish kerak. U yerda qanaqa vaziyat bo'lgan, nima bo'lgan? Bizada ham shunaqa mana misol yaqinda bo'layotgan holat bizada bir onaxon insult bo'lib yotibdi hozirgi kunda. Uni turmush o'rtog'i bu yil yilni boshida o'tib qoldi. Qizi shu holatda ajrashib keldi. Endi qizga qarayapti. Boquvchi shu bitta qiz, qizi 4 ta farzandi bor. Bizga keldi, bizaga murojaat qildi. Biz o'rgandik, bordik. Daryo ijtimoiy xodimi ham o'rgandi. Ma'lumotlar yozib berdi. Ular farzandni o'zi ijtimoiy himoyaga muhtoj hozir. Ha, shunaqa tushunib bo'ladi. Oilasi buzilgan, ruhiy holati yaxshi emas. Shunaqa. Lekin farzand o'sha bitta qiz ishlaydi hozirgi holatda-da. To'ldirib berdi, o'sha man anketasi bo'lardi. Ular blankasi bo'ladi, to'g'rimi? O'shani to'ldirib, hozir shunga yordam berish arafasida bo'lib turibdi. Biz buvijonlar yoki biz onajonlar farzandlarimizni orqamizda qolsin deymiz, keyin ularga Allohdan insof so'raymiz. Mavluda onajon, Chirchiq Kamalak mahallasidaman deb olsa, Chirchiq tumanini
Bo'ston sanatoriyasida, Tovoqsoy sanatoriyasida, energetiklar sanatoriyasida biz konsert qo'yamiz. Men sizni hozir ko'rsatuvdan keyin qizlajon telefoningizni olaman. O'sha konsertga uyingizga borib, to'g'rimi bu jonlar? Qaynonajonlar, uyingizga borib, mashina bilan olib ketib, bizni konsertimizda xohlang, biz bilan birga kerak bo'lsa sizgacha kiyim ham kiydirib qo'yamiz. Qo'shvoling gruppaga. Kiyim ham qo'shasizmi? Onajon, qo'shiq yaxshi ko'rasizmi? Raqs yaxshi ko'rasizmi? Xohlaganingizni. Shuna bizani yoki bo'lmasam endi sal nima ekanda bizga yangi hayot tuman madaniyat markazidamiz. Bularga sar uzoq. Lekin hozirgi aytayotgan variantim zo'r. O'sha Chirchiq shahrini qaysi sanatoriyasida konsert bo'lsa, Mavluda onajon biz boryapmiz. Darrov uyingizdan mashinada olib ketamiz. Biz bilan qo'shilib go'zal zamon yurt faravon keldi shukur davr-davron eltinchini kuyga solgani biz baxtiyor bu jonlarimiz siz baxtiyor bu jonlarsiz onajon bizga qo'shiling mana bolalarga insof so'rang. Mana sahringiz ham yo'qolib ketadi. Hech qanday sahr bo'lmas. Mana men hech qachon bitta ukolam olmayman, bitta dori ham ichmayman. Yo'qoyli. O'zimizdagi gaplar edi. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Qani chaling, momajon. Erta bilan turaman. Nahori nashta. O'ng qo'limda dinayu tizzamda kashta yo tizzamda kashta borib ayting o'sha qalami qoshga qoraveradi kelaveradi va'dasi boshqa hey ayting o'sha qalami qoshga boraveradi, kelaveradi, va'dasi boshqa. Hola. Ana yorim, ko'zi xumorim, mehr bilan menga qat, bopol yorim.